Hammaga salom do'stlar. Bu men Blokman va siz Blokmania kanalidasiz. Bugun bizda ishlarimiz yo'q. Chunki hozir men bekotchiman va men hozir qo'ylarga ovqat bermoqchiman. Va men Koma do'stimni oldiga Nether portal ko'rishga bormoqchiman va u yoqda nimadirlarni mulohaza qilmoqchiman. Hozir birinchi qo'ylarga ovqat bermoqchiman. Qani? Shu yerdanmidi? Mana hashar. Kichkina o qo'ylari qanday, sizlar? Sizlarga ovqat beraman. Olinglar. Yeyinglar. O. Shu yoqda o'ziga uyalmaysizlarmi? Yaxshi. Qani ketdik, endi Koma do'stim oldiga boraylikchi. Na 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 na. Ketdik. Yugurishni qarang. Qo'ychalar qanday? O, jitil qanday? Daryo toshqin, suvlar o'chma. Nima edi? Ya, nima? Nimadi u? Ha, yo'q, oddiy narsa, yur, ketdik. Ha, yur, yur. To'xta. Nimadi u? Portalda ko'rding nima bor ekan? Portal, portal ketaylik. Koma? Sichqon kovlabdi-da, yur. Teshik bor edi. Sichqon kovlagan. Ishonaver menga. Daryo toshqin, suvlar oshqin. Bolalar, keyin Assalomu borish alaykum. kerak o'sha yoqqa. Ha, qani boraylikchi. Qani sandiqdan nimadir bor. Yo'q, zажигалкаlar bor ekan. Vassalomu alaykum, Qalimjon. Voh, oning. Tiriq. Qani bu yoqda nimalar bor ekan? Oh. Buni olamizmi yo davlat mulkimi bu? Yo'q, davlatni mulki, bitta-bitta sabz uraylik. O, Galinjan, unaqa ish qilmang desin. Bor, yo'q. Qani, mana Короче, bitta sabzi qolgandan keyin erta jitillar bilan bo'lishib olamiz. Ha, bo'ldi, ketdik. Bo'ldi, buni ham ko'rdik. To'xta, oltini bormi? Ha, bo'ldi, ikkita ekan. Erta 18 ta chiqadi, 9 tadan bo'lishib olamiz. O, oltinchi. Bo'pti, vaqtim ziqroq edi-da. Ha, mayli. Bo'pti, Koma. Bo'pti, salomat bo'l. Hozir uyga boraylikchi, qani. Birinchi bilan qani joylashtirib olaylik. Bolalar, sizlarga bitta gapim bor. Koma, ko'rdinglar, verstagin tagida qanday teshik bor. O'sha yoqqa kechasi borib kirib ko'rish kerak. Mana shu yerda qanday bir sir yashiryapti. Bu yerda qanday sir bor, u yoqqa qarab ko'rish kerak. Kechasi tushgandan keyin boramiz. Sizlar bilan hozirdan keyin ko'rishamiz. Oh, mana kecham tushib qolibdi. Barcha sizlar bitta narsa aytsam, bizlar qishlog'imizda har doim kechasi qanday shunday ovoz eshitiladi. Eshitasiz-larmi? O'zi bizlar tushungan. Har doim qishloq, har doim qanday har kuni yetimlar o'lib boradi, har bitta ishda. O'zimiz ham bilmaymiz. Men kamroq uyim olib borishim kerak. Qani uni bilishim kerak nima ekanini. Qani ochib turaychi. Hamma uxlayapti. Uyga kirib. Voy, odamlar nima edi bu joy? Voy, bu nima qanaqa joy edi bu? Qani? Le. Nima? Qo'y nima qilyapti? Salom. Xonadimi? Xon. Bo'lgan bu yoqda. To'qson bu yoqda. Qanaqa joy bu? Qo'y ketmoqda ovozmi? Nima ovozi? Odam kulyapti maqlov. Buncha chaqmoq chaqyapti. Nimalar bo'lyapti, ha? Nimada o'tib ketganda bo'ldi. Man kirib ko'ray. Kim bu? Kim bu? Subhanalloh. Bu yoqda ketish kerak. Kimni bular? Chiqish yo'q. Ana bu yoqda. Yerda nima qilyapsan? Koma? Men shuncha bu yoqda nimalar borligini tekshirmoqchi edim.